Mana shu to'g'rimizdagi ikki etajli dachamiz ijaraga beriladi, arendaga. Biz shahrimizda Arancha degan joyimizda dachamizda, dala hovlimizni ijaraga beryapti. Narxi sizlarga kompot bo'lib qolasizlar. Dahshat dachamizni ichkarilarni обзор i bilan tanishamiz. Ketdi, yuringlar. Dachamizda kompaktni bemalol kelsanglar bo'ladi. Basseynli, filtrli ishlayapti, yotadigan xonamiz top-toza ideal qilgan, Wi-Fi'lar bor, televizor, bilyard, mangallar bemalol. Narxi juda ham shikrat. Narxi $100. Yana egasiga telefon qilsanglar, yana kelishtiradi. Telefoni bilan pastda ko'rib ketamiz, bizga live qilish esdan chiqarmanglar.